Dublyaj prokatga chiqqan film uchun juda muhim narsa, chunki u film muvaffaqiyatining 50% ni tashkil etadi. Hozirda bizda prokatlar o'zbek tilida qo'yilmasa ham, raqamli format chiqqanidan keyin albatta o'zbek tiliga dublyaj qilinadi. Internetda shunday ma'lumotga ko'zim tushib qoldi. Unga ko'ra, dunyoning eng yaxshi dublyajlari ro'yxatiga o'zbek dublyaji ham kirar ekan. Bu quvonarli albatta. Hech qiziqib ko'rganmisiz? Bizning sevimli qahramonlarimizga kimlar ovoz bergan? Bu savolni kanalimiz a'zolari ancha vaqtdan beri berishadi. Salom berdik, qadrli do'stlar, sizlar bilan Farzid Gay. Bugungi dasturimizda Marvel va DC qahramonlariga ovoz beradigan dublyaj aktyorlari haqida bilib olasiz. Nargiza Mirzayeva hozirgi kunning eng latofatli dublyaj aktrisalaridan biri. U ko'plab multfilmlarga, seriallarga va kinolarga ovoz bergan. Hozirgi kunda uning ovozini istalgan film, serial yoki multfilmda eshitishingiz mumkin. Nargiza Mirzayevaning Marvel kino olamida doimiy qahramonlari yo'q, ammo DC kino olamida bor. Bu ham bo'lsa mo'jiza yo'q. Shu paytgacha mo'jiza yo'q qancha filmda chiqqan bo'lsa, ularning barchasiga Nargiza Mirzayeva ovoz bergan. Yo'q. Men shuning uchun kelganman. Ilgari ham o'zga olam maxluqlarini o'ldirganman. Lyuterga o'xshabmi? Lyuterda bunday texnologiya bo'lmagan. Buni qabul qilish hammamiz uchun og'ir. O'ylashimcha Gal Gadot Nargiza Mirzayevaning ovozi bilan betakror. Ko'zlarimga ishonmayman. Sen kimsan? Ishongan ayol. Abdulhay Otaxo'jayev. Bu dublyaj aktyorining ovozi sizga begona emas. Mashhur multfilmlar va son-sanoqsiz film va seriallarga ovoz bergan. Marvel kino olamida u Kapitan Amerikaga, O'rgimchak odamga, Lokiga, Lochin ko'zga, Jarvisga va boshqa qahramonlarga ovoz bergan. Abdulhay Otaxo'jayev ko'p hollarda Chris Evansga ovoz bergan va yana u ko'p filmlarda Jeremy Rennerga ovoz bergan. Sendan shularsiz ham minchandan ziyod odamlarni bilaman. Yozuvlarni ko'rdim, sen faqat o'zing uchun jang qilasan. Tani ham mes chetga o'ting. Orqamdan baqaloq kelyapti. Bunisi ortiqcha endi. Menga to'stopalon va munosib ko'z kerak. Shu toshni deb o'zini qurbon qildi. Ming la'nat shu toshlarga. Meni diqqat bilan eshiting. Agar singlim bilan bolalarni qo'yib yuborsanglar, hammangizni bitta qo'ymay qirib tashlamaslikka so'z berishim mumkin. Aktyorning aytishicha, unga Marvel kino olamidan Temir odam va O'rgimchak odam qahramonlari yoqar ekan. Abdulhay Otaxo'jayev o'zi yoqtirgan qahramonga ovoz berish baxtiga muyassar bo'lgan. Bo'pti, xo'sh, O'rgimchak odam uchun bor narsalaringni chiqar. Elbek Mirzohidov. Bu dublyaj aktyorini ko'pincha yosh bolalar yaxshi ko'radi, chunki u bolalarning eng sevimli qahramoni Kung Fu Panda'dagi takrorlanmas ovozini bergan. U filmlar, multfilmlar, seriallar dublyajida faoliyat olib boradi. Marvel qahramonlaridan u Kapitan Amerikaga, Lokiga, Peter Quillga, O'rgimchak odamga, Qora Panteraga va Bakiga ovoz bergan. Unda olg'a. Hamma birga. Bu nima, hazilmi? Opamiz bolg'angizni shisha parchasidek maydalab tashladi. Men Loki, Asgard shahzodasi. DC qahramonlaridan esa Supermenga, Lex Luthorga, Steve Trevorga va boshqa qahramonlarga ovoz bergan. Undan tashqari boshqa ko'plab filmlarga ovoz bergan. Yo'q, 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 to'xtang. Behzod Muhammad Karimov. Bu professional dublyaj aktyorining ovozini hozirgi istalgan film, seriallarda eshitishingiz mumkin. Qaysidir ma'noda u Marvelning barcha qahramonlariga ovoz bergan. Albatta, har xil telekanal dublyajlarida, ammo aktyor o'zining doimiy qahramonlariga ega. Bular Chumoli odam va Doktor Strange. Boshqacha bo'lishi mumkin emasdi. Hamma keldimi? Bundan ortiq kim kerak? Agar aytsam, u amalga oshmaydi. U nafaqat Doktor Strange'ga, balki doimiy ravishda Benedict Cumberbatch'ga ovoz beradi. Men qahramon emasman. Juda faol, xudbin odamman. Bayramingiz muborak bo'lsin. Hoshim Arslonov. Mahoratli dublyaj ustasi Hoshim Arslonov ham doimiy ravishda filmlar, multfilmlar va seriallar dublyajida qatnashib keladi. Marveldan u Rodiga, Luisga, Raketaga va boshqa ko'plab qahramonlarga ovoz bergan. Hey,
kuralin kança? Satılmaydı. Ama öyle, kolunu çı? Bu öptü bana ver. Var, bana olamam. Cüde saz, kol kapta yar. Hoş, şimdi bunu kim takışı gerek? Restoranda bu litan turgandı, fakat Morris'in çelerdi. Kim nedir keyfi hoş kol geneken, onge kara... Hürmet Cengiz, sıkkanın içmeysem mi? O adam ham hayran bu kolda, kıskazı ağır payitler idi. Hoca Ekber Kamilov, yana bir mahoratli profesyonel dublyaj ustası. Hoca Ekber Kamilov ham doimiy ravishda dublyajda faoliyat olib boradi. U ham ko'plab filmlar, multfilmlar va seriallarga ovoz bergan. Marvel qahramonlaridan u Boris Banner va Hulkga, Grand Masterga, Odinga, Handelga, Wongga, General Rossga va boshqa ko'plab qahramonlarga ovoz bergan. Eng asosiysi esa u komikslar otasi Stan Leega ovoz bergan. İkkita ko'zing bo'lsa ham so'qir bo'lishing mumkin. Nimasi muhim? Tushunsang-chi, yana xalqqa aylansam, Banner qayta olmay xaloq bo'ladi. Biz sayyorada qolib ketamiz. Yana o'sha yovuz gladiatorligimcha qolib ketaman. Qolib ketmaymiz. Oy, yigitlar, to'xtanglar. Qayoqqa ketyapsizlar? Meni kim uyiga yetib qo'yadi? Bu yerdan qanday ketaman? Hay hay yigitlar, yana qancha zo'r voqealarim bor, ha? Hay yigitlar, hay, bola qolinglar, ey. Senlarni yer yutsin. Juda ham kulgili hikoya ekan. Tony Stark degan odam shu yerdami? Nega angrayasiz? Fazo kemasini ko'rmaganmisiz? DC'dan esa Alfred Pennyworth'ga, James Gordon'ga va Aquaman'ga ovoz bergan Muhammadjon Xo'jayev. Ko'pchilik muxlislarimiz shunday savol berishadi. Tony Stark'ga kim ovoz bergan? Hozir bunga javob topasiz. Ismini nima deding? Bu sirli dublyaj aktyori Muhammadjon Xo'jayev bo'ladi. Ha, deyarli 10 yildan beri Tony Starkni o'zbek tilida gapirtirib kelgan bu Muhammadjon Xo'jayev. U haqda ko'p narsa bilar ekansan. U nafaqat Tony Starkka, balki boshqa filmlarda ham Robert Downeyga ovoz berib keladi. Marvel kino olamida uning doimiy qahramonlari Tony Stark, Thor va Nick Fury. Nihoyat tushunsang-chi, toj taxt bo'lmaydi. Keyingi tushunga ham hech qanday imkon yo'q. Qo'shining kelar, balki lekin odamlar ziyon ko'radi. Shunda ham o'zing hech narsaga erisha olmaysan. Yerni himoya qila olmasak, unda uning uchun qasos olamiz. Do'stlar, tinchlik yo'li bilan kelishamiz. Kechirasiz, yer bugun yopiq. Lashlushlaringizni olib bu yerdan daf bo'ling. Men esa temir odamman. Qo'lingdan kelgani shumi? Nima? Nima qilding? Kallasini oldim. Muhammadjon Xo'jayev doimiy ravishda ularga ovoz berib keladi. DC kino olamidan esa u Ben Affleck ijrosidagi Batmanga, Flashga va boshqa qahramonlarga ovoz bergan. Undan tashqari Daniel Craig ijrosidagi barcha 007 ga, Johnny Deppga va boshqa ko'plab mashhur aktyorlarga ovoz bergan. Do'stlar, bugungi dasturimiz shulardan iborat edi. Sizning yoqtirgan dublyaj aktyoringiz kim? Buni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Eng asosiysi esa videoga like bosishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.